السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد خب بس أتكلم درس مزدا سولر حقدا صحبة قيانيدك suvlarni ya'ni tahorat qilishlik uchun yaroqli bo'lgan suvlar. Bunda aslisi o'zi Alloh subhanahu va taolo osmondan suvni pok qiluvchi suvni tushirganligi bunda bizda asl bo'ladi. Keyin suvdan tahorat qilishlikni joiz bo'lishligi uchun biz aytdikki, suv mutlaq suv bo'lishi kerak. Ya'ni mutlaq suv degani hech qanday, masalan, qaragan odam mana shuni suv deb aytadigan. Agar uni suvlik tabiatidan chiqarib yuboradigan bo'lsa, unga tahorat qilib bo'lmaydi. Suvlik tabiatidan umuman qaragan odam bu suv emas-ku bu deydigan darajagacha borsa unga tahorat qilib bo'lmaydi. Keyin suvga ikkita holatdan qaradik. Ya'ni suvga pok narsani aralashligi bor va najosatda aralashligi bor. Agarda suvga pok narsa aralashsa, misol uchun mana suvga xamir aralashsa, masalan, xamir qorilingan qozonga laganga, masalan, laganda xamirning yuqlari bor, yopishib qolgan. O'shani ustiga suv solsa, xamirda ba'zi bir nimalar chiqadi, ranglari suvga. Lekin suvlik tabiatidan chiqarmaydi. Mana shunga o'xshagan, masalan, suvlik tabiatidan chiqarmasa, agar unga tahorat qilsa bo'laveradi. Agarda bitta sifati o'zgargan bo'lsa ham, masalan, rangi o'zgargan bo'lsa ham, yoki ba'zan hidi o'zgargan bo'lsa ham, masalan, kuz fasllarida barglar tushib suv sarg'ayib qoladi, ko'lmak suvlar bo'ladi, masalan, sarg'ayib ketgan bo'ladi yoki suvlar turib ko'karib ketgan bo'ladi. Lekin suvlik tabiatidan chiqmaganligi uchun unga tahorat qilsa bo'ladi. Bu qachonki suvga tohir bo'lgan pok narsa aralashsa shunday bo'ladi. Ammo agar suvga najosat aralashadigan bo'lsa, buni ikki xil holati bor. Najosat aralashadigan bo'lsa, u suv ko'p bo'lishi mumkin yoki kam bo'lishligi mumkin. Agar suv ko'p bo'layotgan bo'lsa, ko'pligi qanday bo'ladi? Yo oquvchi suv bo'lishi mumkin, yoki oqmaydigan bo'lsa ham juda katta bir suv, bunday qaragan odam bu katta bir suv deydi. Ana o'shanday katta suv bo'layotgan bo'lsa, uni taqdirida o'lchashlikda suvni, ko'p suvni 10 gazga 10 gaz, ya'ni masofasi bu yog'i 10 gaz, bu yog'i 10 gaz va chuqurligi qo'l bilan suv olishlik bilan tagi ko'rinib qolmaydigan darajada bo'lsa, u suv ko'p suv hisoblanadi va unga najosat tushishligi bilan agarda 3ta sifatdan birini o'zgartirmasa, najos bo'lmaydi suv. 3ta sifati uni ta'mi yoki rangi yoki uni hidi. Mana shu 3ta sifatdan bittasi o'zgarsa, agar najos bo'ladi, ko'p bo'lsa ham suv. Masalan, bir ko'lda katta bir suv bor, lekin hidi najosatdan hidi masalan sasib ketgan. Unga tahorat qilib bo'lmaydi. Ya'ni hidi o'zgarib ketgan bo'lsa, najosat bilan unga tahorat qilib bo'lmaydi. Ammo agar suv kam bo'layotgan bo'lsa, suv oz bo'layotgan bo'lsa, bu suv najos bo'ladi. Ya'ni ozgina, masalan, bir paqir suvga bir tomchi bavul tomsa, uni hidi ham chiqmadi, rangi ham chiqmadi, o'zgarmadi, ya'ni suv o'sha turish turibdi, lekin o'sha suv najosat bo'ldi deb e'tibor qilinadi. Keyin aytdikki, suvda yashayotgan hayvonlar o'lib qolishligini zarari yo'q. Kecha shu joyga kelib qolgan edik. Suvda yashay suv hayvonlari, ya'ni buni nimasi zobiti, ya'ni buni qanday bilamiz biz suv hayvoni ekanligini? Suvda tug'ilishligi bilan. Suvda tug'ilgan hayvonlarni suvda o'lib qolsa, chunki uni zarari yo'q, chunki uni qoni yo'q deyildi. Agarda uni suysa qoni chiqadi. Masalan, baliqni qoni boshqa hayvonlarning qonida emas, quyoshga qo'ysa baliqniki oqarib ketar ekan, boshqa hayvonlarniki qorayib ketadi. O'shuning uchun ham ular mayta deyiladi, o'limtik deyiladi. Dengiz hayvonlari o'limtik hisobiga kirmaydi. Va yana agarda undan bir oqadigan qon chiqmaydigan hayvonlar nimalar bo'lsa ham, narsalar bo'lsa ham, masalan, chivin, qo'ng'izga o'xshagan pashsha, mana shu narsalar ham agar suvni ichiga tushib o'lib qolsa, buni zarari yo'q. Buni dalili Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, agarda sizlarni bittalaringni taomiga agar chivin pasha tushadigan bo'lsa, uni bir botiringlardan keyin olib tashlanglar. Bir botirib olib tashlanglar. Ya'ni tushgandan o'ladi u. O'lsa mayta bo'ladi, o'limtik bo'ladi. Ya'ni o'lgan narsa tohir, masalan, pok bo'lgan narsa ichiga kirsa, o'z asl najos bo'lishi kerak. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu yerda hozir najos bo'lmaydi. Qaytankiga uni bir botir voylar deyapti. Sababi chunki uni bitta qanotida zahari bo'ladi, bitta qanotida shu zahariga davo bor. Ya'ni Allohning qudrati bu shunday qilib yaratgan ekan pashshani.
pashsha doim tushgan paytda o'sha zahari bor bo'lgan qanoti bilan tushib, bitta qanoti bilan tushib qoladi. Shuning uchun bir botirsa haligi zaharga teskari bo'lgan qanoti ham kirib shu bilan, ya'ni uni zararsizlanib qoladi deganlar. Mana shunga qiyoslab, endi pashshaga qiyoslab, masalan masalan tarakan, shunga o'xshagan narsalar, undan bir ba'zi bir qo'ng'izlar bo'ladi, qon chiqmaydi, masalan chivalchangga o'xshagan shunga o'xshagan narsalar qoni yo'q hisoblanadi. Ana unaqangi narsalar agar suvni ichida o'lib qolsa, vallohu alam, bu narsalarni zarari yo'q. Keyin oxiri aytdikki, siqib olingan suvlarda toratqi bo'lmaydi. Siqib olingan suvlarda o'zi, agar bu Alloh tarafidan siqilib chiqarilgan bo'lsa ham, masalan ba'zi bir mevalardan suv chiqib turadi, o'shanaqangi o'zi chiqsa ham yoki insonlar tarafidan chiqarilsa ham bunga torat qilinmaydi. Chunki biz boshidan o'zi aytdikki, suv torat qilishlik uchun suv mutlaq suv bo'lishi kerak, osmondan tushgan suv. Bu mevalarni suvlari, o'simliklardan olingan suvlar suv deyilmaydi. O'simlikdan olingan suvlar suv deyilmaydi. Keyin iste'mol torat uchun iste'mol qilingan suvga ham torat qilib bo'lmaydi. Lekin u suv o'zi tohir. O'zi tohir, lekin mutohir emas. Ya'ni o'zi toza, lekin tohirat qilishlikka yaramaydi. Buni misolida masalan benzin va salarkaga o'xshagan narsalar o'zi toza, lekin tohirat qilishlikka yaramaydi. Uni tohirligini dalili Buxoriy rahimahulloh Jabir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, men betob bo'lib kasal bo'lib qoldim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Abu Bakr ekanlari radhiyallohu anhu ekanlari yurib, ya'ni piyoda keldilar, meni ziyorat qilgani keldilar. Kelganlarida men hushimdan ketib qolgandim. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tohirat qilib, keyin tohirat suvlarini meni ustimga sepdilar. Ya'ni o'sha tohirat qilganlarida qo'llaridan tushgan suvlarni olib turib, Jobirni ustiga sepganlar. Mana shu dalil bo'ladiki, tohiratdan tushgan suv pok ekanligiga dalil bo'ladi. Shunda keyin men o'zimga keldim va hokazo, ya'ni uzun hadis. Rasululloh, meni mollarim bor, nima qilishim kerak, meros masalasi to'g'risida so'raganda Rasululloh ham javob bermadilar va o'shandan keyin meros oyatlari nozil bo'ldi. Muhim, hozir Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tohirat qilyaptilarda, tohirat suvini Jobirni ustiga quyganliklari bu o'sha tohirat suvi, tohiratdan qolgan suvni pok ekanligiga dalolat qiladi. Lekin unga qaytadan tohirat qilishlik bo'lmaydi. Qaytadan tohirat qilishlik bo'lmaydi. Kecha aytmoqchi bo'lgan aytgan narsalarimiz shu edi. Bugungi darsimizda biz terini oshlash masalasi, Kitobut tahoratni o'qir ekanmiz. Tahoratni jinsi haqida gapiramiz deb darsimizni boshida aytgan edik. Ya'ni hamma tahoratlar haqida, buni ichiga g'usul ham kiradi, buni ichiga quduqlarni tozalash ham kiradi, buni ichiga mana hayvonlarni terisini tozalash, poklash ham kiradi, kiyimlarni tozalash ham tahoratga kiradi, joylarni tozalash va hokazo. O'sha uchun hamma masalalar haqida gapiriladi. Musannif rahimahulloh aytadilarki, va kullu ihabin dubiga tahar illa jildal khinziri wal adami va ma tahara jilduhu bid-dibaghi tahara biz-zakati وكذا لحمه وان لم يؤكل وما لا فلا وشعر الميتة وسنها وعصبها طاهر وكذا الانسان. خب مصنف رحمه الله aytadilarki, va kullu ihabin dubigh, har qanday teri agar oshlansa tahor, toza bo'ladi. Kullu ihab, qaysi teri oshlansa, teri deganda hayvonlarning terisi, ihab degani o'zi oshlashdan oldingi holatida terini ihab deydi arab tilida. Oshlashdan oldin, oshlashni bilamiz, ya'ni oshlashdan oldingi holati ihob deyiladi. Har qanday teri agarda oshlansa u pok bo'ladi. Illa xinzir, cho'chqani terisi va odamzodning terisi emas. Ya'ni cho'chqaniki bu iflos bo'lganligi uchun va odam mukarram, ya'ni odamni karomatidan, cho'chqani hali kasofatidan deganday. Va ma tahara jilduhu bid-dibaghi tahara biz-zakati. Terisi oshlash bilan qaysi hayvonniki agar terisi oshlash bilan toza bo'lsa, u shar'iy so'yishlik bilan toza bo'ladi. Ya'ni nima degani bu? Masalan, bo'rini oling, bo'rin terisini oshlasa toza bo'ladimi? Bo'rini terisi agarda oshlasa toza bo'ladimi? Shu bo'rini agar shar'iy so'yilinsa, terisi toza bo'ladi degan. Ya'ni terini toza bo'lishligi, demak, hozir bu yerda aytilishicha ikkita yo'li bo'lyapti. Bittasi oshlash yo'li, ikkinchisi shuni shar'iy so'yish yo'li. Lekin u yeyilmaydi albatta, u shar'iy so'yildi degani terisi toza bo'lishlik masalasida. Va kada lahmuhu, xuddi shunday, uni go'shi ham tohir bo'ladi, lekin yeb bo'lmaydi. Yeyishlik harom,
ya'ni o'zi tohir bo'ldi degani yeyishlikka halol bo'ldi degani emas bu. Tohir degani yesa bo'ladi degani emas bu. Shuni tushunishimiz kerak. Va illam yu'kal, agarchi u yeyilmasa ham, mana o'zi matnda ham aytyaptilarki, agar yeyilmasa ham lekin o'zi tohirdi. Masalan, o'shani go'shtini odam ustiga ko'tarib ketgan holatda yoki qo'lida bir parchasi bo'lgan holatda namoz o'qisa, najosat bilan namoz o'qidi deyilmaydi. Shuni aytmoqchilar. Va ma la fala. Ya'ni qaysiki bir teri agar oshlashlik bilan toza bo'lmasa, fala, ya'ni bu shar'iy so'yishlik bilan ham toza bo'lmaydi. Masalan, cho'chqani olaylik. Cho'chqani terisi oshlasa ham toza bo'lmaydimi? Demak, shar'iy zakot bilan, shar'iy so'yishlik yo'li bilan so'yilsa ham u toza bo'lmaydi. Va sha'rul maytati, va maytani, o'limtikni, o'lgan narsani junlari, junlari va uni tishlari va paylari, bular pok hisoblanadi. Va xuddi shuningdek insonni ham masalan sochlari, tuklari va suyaklari pok hisoblanadi insonniki ham. Inson o'zi Alloh subhanahu va taolo mukarram qilib yaratilgan, yaratganligidan bu. Endi hozirki mana shu matnga ozroq bir sharh beramiz. Kullu ihab deganligimiz, demak, hamma teri kirib ketadi buning ichiga. Arab tilida umum kalimasi, ya'ni kullu kalimasi arab tilida hammas degani, qanaqa teri bo'lsa, agar ochlansa toza bo'ladi degani. Agar harom bo'lgan mol bo'lsa ham. Harom bo'lgan buning ichiga kiradi, masalan, eshakning terisi masalan. Eshakning terisi ham yoki itni terisi ham buni hozir bundan kiradiki, itni terisi ham, filni terisi, butun bo'ri deysizmi, boshqa hayvonlar hammasini terisini agar ochlasa toza bo'ladi. Ochlash degani, ya'ni o'sha teridagi haligi shilimshiq suyuqlik moddalarini, suyuqlik narsalarini ketkizishlik. Yo uni quyoshga qo'yishlik bilan, yo tuproqqa, tuproq chiqarishlik bilan, yoki shamolga tashlab qo'yib haligi po'stak degan narsalar qiladi o'zimizda masalan. Po'stak haligi qo'yni terisini olib turib, uni optopda nimada kunda qo'yib turib, quyoshda quritadida, o'shanda haligi shilimshiq narsalarni ketkaziladi. Ya'ni hozirgi kunda masalan u ochlash yo'llari endi ancha rivojlanib ketgan. Uni terini umuman tamoman tozalab tashlanadi. Mana shu qanday yo'l bilan bo'lsan ham tozalansa bu ochlash deyiladi. Masalan tuz ishqash bilan bo'ladi. Ba'zi bir ishqorlarda ishqashlik bilan ham bo'ladi. Terini ustidagi o'sha narsalari, shilimshiq narsalar ketadi. Agarda u ochlansa toza bo'ladi. Ochlansa toza bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir idishdan tahorat qilaman deb kelgan paytlarda aytilindiki, Rasululloh bu o'lgan o'limtik molnikiydi bu, ya'ni hayvonnikiydi bu deilganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, uni ochlashlik uni yomonligini ketkizadi. Yoki boshqa bir hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir qo'yni bolasini o'lib yotgan holatda ko'rdilarda, buni terisini olib ochlab foydalansanglar bo'lmaydimi? Ochlab foydalansanglar bo'lmaydimi deganlarida, bu maymuna onamizga sadaqa qilingan, ya'ni maymuna onamizni bir qo'y edi. O'sha o'lib qolgan. Keyin o'shani aytdilarki, mana shuni terisini olib ishlatsalaring bo'lmaydimi deganda, Rasululloh bu harom bo'lib qoldi. Deyishganda Rasululloh aytdilarki, qaysiki teri agar ochlansa toza bo'ladi, ya'ni shu ma'noda ochlansa toza bo'ladi dedilar. Demak, mayta bo'lgandan keyin o'zi harom o'lgan mol bo'ladimi, qo'y bo'ladimi? Harom o'lgan bo'lsa ham, hatto eshak bo'lsa ham, kuchuk bo'lsa ham, bo'ri bo'lsa ham, tulki bo'lsa ham terisini ochlasa, demak, ochlashlik uni terisini halol qiladi. Bunga juda ham dalillar ko'p. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mushriklarni idishlaridan suv ichganlar. Mushriklarni idishlar u paytda teridan tikilgan. Bilamizki, mushriklar hayvonlarini bismillah deb so'ymaydi, ular kofir, bismillah deb so'ymaydi. Demak, ularda idishlardan suv ichganliklari, demak, bu ochiq dalilki, ular ochlagan, o'sha mesh qilishdan oldin terini yaxshilab ochlab, uni bir tayyorlab, ichiga suv soladi, toza qilib. Demak, ochlansa toza bo'ladi degani. Illo cho'chqa bilan odamzodning terisi bu ochlansa ham toza bo'lmaydi deyilyapti. Chunki cho'chqani Alloh taolo Qur'onda valahmu khinzir fa innahu rijis. Cho'chqani go'shti bu rijis dedi. Ya'ni rijis degani bu iflos narsa degani. O'zi asli, ya'ni bu aslida bu rijis iflos bo'lgandan keyin u toza bo'lmaydi. Ochlasa ham u toza bo'lmaydi. Xuddiki bir najas bo'lgan narsani har qancha qo'zg'asa ham, har qancha bir aylantirsa ham toza bo'lmaganiga o'xshab. Fa innahu rijis. Innahu daki hu domirni qaytishligi lahm, ya'ni go'shga qaytadimi yoki xinzirga qaytadimi? Ikkalasini ham ehtimoli bor, ikkalasini ham ehtimoli bor, lekin bir-biriga teskari bo'lmagandan keyin ya'ni ehtiyot ham bo'ladiki, o'shani butun cho'chqani ham go'shi, ham yog'i, hamma narsasi
terisi ham najas bu, toza bo'lmaydi degan gap. Odamzotniki bo'layotgan bo'lsa, bu odamni najosat bo'lganligi uchun emas, odamni karomatidan. Ya'ni Alloh taolo aytadiki, "Valaqad karramna bani adam." Biz odam farzandlarini biz mukarram qilib yaratdik degan. Mukarram qilib yaratdik. Xo'p, keyin muallif rahimahulloh aytdilarki, terisi oshlashlik bilan toza bo'lgan terilar uni shar'iy suv ichlik bilan toza bo'ladi. Shar'iy suv ich deganda, ya'ni shariatga muvofiq suvilinsa, masalan, musulmon kishi suygan bo'lishlik kerak va yoki bo'lmasa ihromdagi odam suymagan bo'lishi kerak. Yani ihromdagi odam suygani ham shar'iy suyilishlik bo'lmaydi, uni yeb bo'lmaydi, ishlatib bo'lmaydi. Masalan aytaylik, bir bo'rini olib, bo'rini agar bismillah deb suyilinsa deyilyapti, shar'iy suyilinsa, uni terisi o'sha tohir bo'ladi, go'shtlari ham tohir bo'ladi, terisi ham tohir bo'ladi. Bu degani yeysa bo'ladi degani emas bu, va illam yu'kal, mana yeyilmaydi u, lekin tohir. Ya'ni bu degani masalan ustiga ko'tarib ketsa, badaniga tegsa badanni najosat qilmaydi. Oshlamasdan turib o'sha terini olib turib ishlatsa yoki bir narsa ustlariga qo'ysa, u najas bo'lib qolmaydi degan ma'noda. Va xuddi shunday uni go'shti ham tohir bo'ladi, yeyilmasa ham deganda. Lekin bu ixtilofli masala o'zi. Bu hozir go'shti toza bo'ladi degani Karxiyni va Sohibul Hidoya Burhoniddin Marg'ilaniy rahimahulloh bu kishilarning ixtiyori. Ya'ni bular aytishganki, bu o'zi mazhabda sahih bo'lgani shu, uni go'shti tohir bo'ladi degani. Lekin ko'pchilik mashoyihlar, mazhabda ichida ko'pchilik mashoyihlar bu bilan terisi toza bo'ladi, lekin go'shti toza bo'lmaydi. Xuddiki oshlashlik bilan ham, masalan, go'shtini har qancha oshlab, har qancha quyoshga qo'yib quritsa ham go'shti tohir bo'lib qolmaydi-ku uni najas bo'lgandan keyin. Xuddi shunday shar'iy suyishlik bilan ham toza bo'lmaydi degan ekan. Kanzni shorihi aytgan ekanlarki, shu gap to'g'ri gap. Ya'ni go'shti tohir bo'lmaydi uni. Go'shti tohir bo'lmaydi. Allohu alam. Ya'ni tohir bo'lmaydi degani gap nimada ketyaptiki, bir bo'rini olib, agarda shar'iy so'yilinsa, uni terisi o'sha oshlanishdan oldin ham toza bo'lib qoladi degani, shar'iy so'yilinsa. Va aytilindiki, matnda xuddi uni go'shti ham toza bo'lib qoladi degani, demak bu ixtilofli masala ekan. Ya'ni ba'zi mashoyihlarimiz uni go'shti toza bo'lmaydi. Xuddi go'shti agar bo'rini go'shtini olib turib quyoshga quritsa, boshqa bo'lsa toza bo'lib qolmaydi-ku. Lekin terisi boshqa, go'shti boshqa degan, Allohu alam. Xo'p, keyin aytdilarki, va ma la fala, ya'ni bu degani qaysiki teri agar oshlashlik bilan toza bo'lmasa, uni shar'iy so'yishlik bilan ham u toza bo'lmaydi. Buni misoli mana cho'chqa. Masalan, cho'chqani terisi oshlasa ham toza bo'lmaydimi? Demak, uni bismillah deb so'ygan bilan ham toza bo'lmaydi. Hech qanday unga tazkiya aytishlik, bismillahni aytishlik unga ta'sir qilmaydi. O'lgan narsani junlari, masalan, qushlarning patlari, tuyani tuklari, masalan, qo'ylarni junlari, masalan, suyaklari va uni tishlari va qushlarning tumshuqlari, masalan, va uni paylari, agar qurib qolsa payi, go'shtlari ajralib, ya'ni payni o'zi qurib qolsa, bu tohir hisoblanadi. Chunki tohirligining sababi, tohir degani pok degani, u najas emas. Najas emas, masalan, o'zi go'shti harom, masalan, burgutni oling, burgut yirtqich qush hisoblanadi. O'laksalarda yeydi, harom, uni go'shti harom. Lekin uni panjalari, tirnoqlari, masalan, tirnoqlari va tumshug'i, bo'rini tishi, masalan, bo'rini tishi bu tohir hisoblanadi, ya'ni najas emas. Nima uchun deganda, chunki ularda hayot yo'q. Hayot yo'qligiki, uni o'zi bilan og'rimaydi. Masalan, junini agar qaychi bilan qirqsa og'rimaydi. Odamniki ham xuddi shunday. Masalan, sochni qirqsa qaychi bilan badanga hech qanday og'riq bermaydimi? Demak, bu dalolat qiladiki, unda hayot yo'q degani. Unda hayot yo'q. Hayot yo'q deganidan kelib chiqadiki, bu ajralsa maytaga hisobida bo'lmaydi. O'zi aslida uni najas bo'lishligini illati mayta bo'lganlik, o'limtik bo'lganligi uchun edi. Bu narsalar o'limtik hisobida bo'lmaydi, foydalansa bo'laveradi deyilgan. Ya'ni Buxoriy rahimahulloh Zuhriydan muallaq qilib chiqargan xabarda shunda o'liklarni suyaklaridan foydalanish haqida, masalan, filga o'xshagan o'lgan narsalarni, o'liklar deganda o'lgan narsalar, ya'ni o'lgan hayvonlarni suyaklaridan foydalanish haqida, masalan, filga o'xshagan. Shunda aytadiki, men bir qancha Zuhriy aytayaptilar. Zuhriy bu Imom Malikni ustozlari. Men bir qancha salaf ulamolardan bir qanchalarini ko'rganman, ular filni tishini taroq qilib turib ishlatishardi degan. Filni tishi, fil o'zi najas. Fil najas bo'lgan narsa, uni go'shti agar bismillah deb so'yilsa ham go'shti halol bo'lib qolmaydi.
najas, ya'ni harom fil yirtqich hayvonlarga kiradi. O'shani tishini filni tishidan filni shoxi deymiz, filni tishi deymiz, haligi uzun shoxi bo'ladi-ku. O'shani taroq qilib turib foydalanganliklarini ko'rganman. Demak, bu dalolat qiladiki, u narsa tohir ekanligiga. Va hokazo, ya'ni bunda o'sha foydalanilsa bo'laveradi degani, ya'ni tohir bo'lgandan keyin. Va xuddi shuningdek, vakadal inson, insonniki ham xuddi shunday. Insonni sochlari, insonni suyaklari, masalan suyaklari bir masalan mayyitni suyagi masalan chiqib qolsa, u masalan namoz o'qiydigan joyimizda turgan bo'lsa, u najosatni ustida namoz o'qidi deyilmaydi. Ya'ni inson tirik holatda ham, inson o'lgan holatda ham pok hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mu'min kishi najos bo'lmaydi. Innal mu'min la yanjus. Mu'min kishi najos bo'lmaydi deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hajda, haj qilganlarida sochlarini olib turib, sochlarini oldirib turib, yarmisini Talhaga berganlar, Abu Talhaga berganlar. Abu Talha Rasulullohning sochlarini, muborak sochlarini odamlarga tarqatib berganlar. Ya'ni bu degani tohir, ya'ni soch olingandan keyin shu narsa toza ekanligiga dalil bo'ladi. Allohu alam. Xo'p, keyingi bosqich darsimizga o'tamiz. Muallif rahimahulloh aytadilarki, ahkamul abar, quduqlarning hukmlari. Bi'run fiha najasun aw mata hayvanun wa intafakha aw tafassakha aw mata mithlu adamiyyin aw shatin yunzahu kullu ma'in fiha in amkan wa illa faqadru ma'in fiha biqawli dhi basaratin wa fi nahwi dajajatin 40 ila 60 wa fi nahwi usfurin nisfu dhalik dalwan wasatan wa ghayru alwasat uhtusiba bihi wa tanjusu min waqti alwuqu' in ulim wa illa fa mundhu yawmin wa layla wa in intafakha fa mundhu salasati ayamin wa layaliha wa qala mundhu wujid. Xo'p, matn tarjima qilamiz. Bi'run fiha najas. Bir quduq borki, unga najas tushgan. Bir quduqqa najas tushsa yoki bo'lmasa, aw mata hayvanun, yoki unda bir hayvon o'lib qolsa. Hayvon o'lib qolsa, wa intafakh, hayvon o'lib ichsa, ya'ni hayvon tushib ketib, masalan bir qo'y quduqqa tushib ketdi-da ichdi. Aw tafassaxo, yoki bo'lmasa u ya'ni tafassaxo degani yorilsa. Ya'ni birinchi shishadi, undan keyin yoriladi. Yorilib ichidan nima najosat axlatlari chiqadi. Aw mata mislu adami, yoki odamzodga o'xshagan narsa o'lib qolsa. Masalan, quduqning ichiga bir odam tushib ketib o'lib qoldi masalan. Yoki o'zi o'lgan odam quduqning ichiga tashlangan masalan. Tashqarida o'lgan bo'lsa ham quduqning ichiga tushgan yoki quduqqa tushib bo'lsa ham o'lgan, farqi yo'q. Har qalay o'lik suv ichida. Aw shatin, yoki bo'lmasa qo'yga o'xshagan narsalar quduqning ichida o'lib qolgan. Shunda nima qilinadi deganda aytyaptilarki, yunzahu kullu ma'iha, uni hammasi u chiqarib tashlanadi. Ya'ni yunzahu kullu ma'in fiha, ba'zi nusxalarda kullu ma'iha deb kelgan, ya'ni uni hammasi u chiqarib tashlanadi, quduqdagi hammasi u chiqarib tashlanadi. In amkan, agar loji bo'lsa, ya'ni ba'zi quduqlar oquvchi bo'ladi, suvni chiqarsa bu yoqdan tagidan yana suv yig'ilib qolaveradi, chiqarishda loji yo'q. Va illa, agarda suvni chiqarishlik imkoniyati bo'lmasa, faqadru ma'in fiha, yoki faqadru ma'iha, uni suvini miqdorichalik olib chiqarib tashlanadi. Ya'ni unda qancha suv bo'lsa, masalan bunday qaraganda qancha suv bor deb buni kim biladi? Biqawli zi basoratin, ya'ni biladigan odamni, tajribali kishini so'zi bilan. Tajribali odam degani quduqlarning holatini biladigan odam qarab turib, mana bunda masalan shuncha suv bor. Hozirgi kunda juda ham oson uni, masalan quduqning chuqurligi va uni diametri bilan uni chuqurligini bilgandan keyin unda necha litr suv borligini kerak bo'lsa grammigacha aytib berishlik mumkin. Grammigacha aytib berishlik mumkin. Ya'ni bir tajribali odam o'shani so'zi bilan uni suvi chiqar, shuncha suv chiqarib tashlaydi. Masalan, quduqqa qaraydi va aytadiki, bu shu quduqda 500 litr suv bor deydi. Masalan, bir quduqqa najos tushib ketdi. Shunda 500 litr suv borsa, 500 litr olib chiqarib tashlanilsa, o'sha quduq pok hisoblanadi keyin. Va fi nahwi dajajatin, masalan, tovuq misolidagi narsalarda, tovuq o'xshagan shakldagi ya'ni mushuk ham shunga kiradi masalan, shu shakli tovuqday bo'lgan narsalar 40 ila 60 40 faqirdan 60 tagacha, ya'ni 40 tasi bilan toza bo'ladi, 60 tasi bilan yani ko'ngil xotirjam bo'lishlik uchun yana 20 ta ziyodasi bilan ya'ni inson bir narsani qayta-qayta nima qilaversa ko'ngil toza bo'ladi. Masalan, bir najosat degan kiyimni bir marta yuvsa qanday, 3 marta yaxshilab siqib yuvsa qanday,
uch marta siqib yuvsa odam ko'ngli toza bo'ladiki shunda bir najosatni juzlari qolmadi degan ko'ngil keladi. Va fi nahbi usfurin, chumchuqqa o'xshagan narsalarda, chumchuqni shakldagi bo'lsa masalan bunga kiradi, masalan sichqonlar ham, masalan xuddi o'sha chumchuqni shaklida bo'lsa bunda nisfu zalik dalvan, buni yarimichalik faqrda bo'ladi, ya'ni 40 dan 60 gachamidi tovuqniki, endi buniki 20 dan 30 gacha bo'ladi. Dalvan vasaton, ya'ni bunda o'sha o'rtacha faqr bilan bo'ladi, ya'ni o'shanda mahalla xalq ishlatadigan faqrning o'rtachasi bilan bo'ladi. Va g'ayrul vasot, agar o'rtacha bo'lmay katta katta mishlar bo'lsa, ya'ni bir chiqarganda 5 faqr chiqaradigan katta mishlar bor, ya'ni katta bir haligi eshaklar bilan tortib olinadi quduqdan, chuqur katta katta quduqlardan, o'shanda bir chiqarganda 50 litr 60 litr suv chiqarsa, demak bu degani 5 faqr yoki undan ham ko'proq suv chiqdi degani. O'shanda uhtusiba bihi, o'sha bilan hisob qilinadi. Ya'ni masalan 40 faqr chiqarib tashaymiz desak, bitta katta mish bilan agar bir chiqarganda 10 faqr chiqariladigan bo'lsa, 4 marta chiqarsak bo'ldi. Ya'ni bu degani 40 faqr chiqdi degani. Va tanjusu min vaqtil wuqui, va quduq najas deb e'tibor qilinadi. Tanjusu degani quduq najas deb e'tibor qilinadi. Qachondan boshlab? Shu najosat tushgan vaqtdan boshlab. In ulim, qachonki agar ma'lum bo'lsa, ya'ni najosatni tushganligi, qachon tushganligi ma'lum bo'lsa, shu vaqtdan e'tiboran u najas bo'lgan ekan. O'sha vaqtda ichida agar kir yuvilgan bo'lsa bu suvdan, o'sha kirlar qaytadan yuvilinadi. Agar tahorat qilingan bo'lsa, shu tahoratlar qaytadan qilinib, u tahorat bo'lmagan bo'ladi-da, namozlar, o'sha namozlar, o'qilgan namozlari qaytadan o'qilinadi degani. Agarda ma'lum bo'layotgan bo'lsa, tushish vaqtidan boshlab najas hisoblanadi. Va illo, agarda tushish vaqti ma'lum bo'lmasa, qachon tushganligini hech kim bilmaydi. Bir quduqni ichida masalan yoki masalan bir katta yomkislarni ichiga bir mushuk tushib o'lib qoladi yoki sichqonni o'ligi chiqib qoladi masalan. Suvda hidi ham boshqa narsa ham o'zgarmagan, lekin suvdan shu narsa chiqdi. Qachon tushganligini bilmaydi odam. Ana shunday bo'layotgan bo'lsa, unda famunzu yawmin va layla, bir kecha kunduz deb e'tiborga olinadi. Bir kecha kunduz deb e'tiborga olinadi. Va intafaho, agarda shishgan bo'lsa, demak shishgan bo'lsa, demak 3 kecha kunduz deb e'tiborga olinadi. Fa munzu thalathati ayamin va layaliha, ya'ni qaraymiz, agar shishgan bo'lsa, demak 3 kun oldin tushgan ekan. 3 kecha kunduzlik ishlar qaytadan qilinadi. Agar o'sha suvdan 3 kecha kunduz ichida suv olib tahorat qilingan bo'lsa, qaytadan tahorat qilib o'sha namozlarni qaytadan o'qilinadi. Agarda kir yuvilgan bo'lsa, o'sha kirlarni qaytadan yuvilinadi, chunki najas suv bilan kir yuvilgan bo'ladi. Va qola munzu wujid, va sohibayn aytganlarki qola, ya'ni Abu Yusuf va Muhammad rahimahumulloh ekanlari aytgan ekanki, topilgan paytidan boshlab najos hisoblanadi. Qachon topildi? Shundan boshlab. Ya'ni bugun topilsa, hozir ko'rib qoldikmi? Hozirdan e'tiboran u najos deyiladi. Bundan oldingi holati u najosat deyilmaydi, chunki odam bilmagandan keyin bir narsani, o'sha bilmagan narsasi u e'tiborga o'tmaydi deganlar, vallohu alam. Xo'p. Endi ozroq bir sharhlaymiz buni, hozir aytganlarimizni. Bi'run deganda, hozir bi'run, bi'run deb ham aytiladi, ya'ni bi'run deb hamza bilan bi'run yoki bi'run deyiladi. Unda najas bo'layotgan bo'lsa, najas yoki najis deb ham aytishlik mumkin. Najosat tushib qoladigan bo'lsa, masalan, u najosat baul masalan, yoki xamr, aroq, yoki qon, yoki xinzir, masalan, cho'chqa. Oz bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham uni farqi yo'q. Masalan, quduqqa ozroqgina baul, masalan, baul siydik, ya'ni siydik masalan sachrab ketdi. Quduqqa siydik sachrab ketdi. O'sha quduqni suvi hammasi najos hisoblanadi. Quduqni suvi najos hisoblanadi. Uni suvini nima qilish kerak deyapti? Tamoman chiqarib tashlash kerak. Chiqarishda iloji bo'lsa, agar chiqarish iloji bo'lmasa, ichida qancha suv bo'lsa deb, ya'ni bir biladigan tajribali odam ko'rib aytadiki, unda mana shuncha suv bor desa, o'sha suvni chiqarish kerak bo'ladi. Aw mata hayvanun wa intafakh, agar bir hayvon o'lib shishib qoladigan bo'lsa, aw tafassaha, tafassaha degani uni a'zolari ajralib ketadigan bo'lsa, yoki bo'lmasa xuddiki masalan odamzotdek yoki qo'ydek shakldagisi o'ladigan bo'lsa, agar mumkin bo'lsa suv chiqarib tashlanadi deyapti. Mumkin bo'lsa suv chiqarib tashlanadi. Ya'ni bu narsalar, suvni chiqarib tashlasa, o'zi asli qiyosga olganda quduqqa najosat tushsa uni suvini chiqarib tashlashlik bilan toza bo'lmaydi o'zi. Asli qiyosda shunday. Ya'ni bu istihson deyiladi. Istihson deganligi bu shar'an Alloh subhanahu va taolo bizga dinni yengil qilgandan keyin, bu toza bo'ldi degan e'tiborda bo'ladi. Toza bo'ldi degan e'tiborda bo'ladi. O'zi asli qiyosda, o'zi aslida
masalan hozir mana qarang, masalan bir piyola suv turibdi, masalan quduqni kichikroq shaklda ko'raylik. Shu bir piyola suvga bir tomchi bovul tomdi, najas bo'ldimi? Najas bo'ldi. Shuni yarmini to'kib tashlasam qolgani toza bo'ladimi? Yo'q, toza bo'lmaydi. Toza bo'lmaydi. Endi yarmini to'kib tashlasamda nariyoqdan yana suv kelib qo'shilsa bunga, bir piyola bo'lib qolsa, yana yarmini to'ksam bir piyola suv chiqib ketdi, lekin bu yerda najas bo'ladimi? Najas bo'lmaydimi? Oldin qolgan suvga, najas suvga yana tohir suv qo'shilyapti, najosatga aylanadi. Yana yarmini to'kib tashlab yana ustiga suv quysak, yana najosatga tohir qo'shilsa yana najosat bo'ladi. Mana bu qiyos bu. Qiyosda olganda u toza bo'lmasligi kerak. Ya'ni qiyosda olsa u toza bo'lmasligi kerak, lekin bu nima dedik? Buni ismini istihson deyiladi. Istihson degani ya'ni qiyosni tashlab boshqa bir kulli bir qoidalar bilan qiyosni jali bo'lgan ochiq turgan qiyosni tashlash yoki bo'lmasa boshqa dalilga o'tishlik. O'zi asli shariatning yengilligiga qaralinsa va yana bunda amal shunga sobit bo'lgan. Sahobalardan amal shunga sobit bo'lgan. Ya'ni ilgarilari odamlar hammasi shunaqangi quduqlarda, ochiq suvlari, ochiq joylarda bo'lgan. Bunga albatta o'z-o'zidan shunga bir najosatlar tushib qolishligi, hayvonlar tushib o'lib qolishligi masalalari juda ko'p bo'lgan. O'shanga shu yo'l tutilingan. Demak, bu bizga shariatda shunday bo'lib kelgan. Agarda bunda 40 faqir, 60 faqir degan miqdorlar, bu insonni o'zini ro'yi bilan, ya'ni fikr bilan bilinadigan narsa emas bu. Ya'ni sahobalardan mana shunday amal sobit bo'lganligi uchun bu narsa bilindi. Agar chiqarib tashlashdi iloji bo'lsa suv chiqariladi, chiqarishdi iloji bo'lmasa unda biqavli zi basaratin, biqavli zavay basaratin deganlarda musannif ba'zi bir eski nusxalarda shu gap bor ekan, ya'ni biqavli zavay basaratin. Unda ya'ni shariatdagi aynan shunga o'xshagan narsalarda yahkumu bihi zava atlin minkum, masalan bitta narsaga ikkita odam guvoh o'tadi deganda ikkita odam kelib turib shuni suvi bundagi suv shuncha suv bor deb ikkita odam aytadi deyilinsa yana ham boshqa bir shar'iy ahkomlarga mos keladigan bo'lardi, vallohu alam. Ya'ni bitta guvoh, bitta odamning fikri bilan emas, ikkita odam kelib turib quduqda shunda shuncha suv bor deb ikkita odam aytsa bo'ladi degani chiqadi, vallohu alam. Buni dalili Alloh taolo fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun, agar bilmasanglar ahli zikrdan so'ranglar degan. Ahli zikr quduqda, ahli zikr kim? Shu quduqni masalasini biladigan odam, unda qancha suv bor. Masalan, ba'zi bir odamlar shar'iy olim bo'lishi mumkin, lekin quduqda qancha suv bor desa bilmaydi. Masalan, dunyoviy narsalarni bilmaydi. Uni o'sha quduqni o'zi mutaxassislari bo'ladi, o'sha biladigan odam, tajribali odam ko'rib aytadiki, bunda shuncha suv bor deydi. Endi o'sha odam zot tushsa va quyga o'xshagan narsa tushsa hammasi chiqarib tashlanadi. Keyin tovuqqa o'xshagan narsalar bo'layotgan bo'lsa 40 paqirdan 60 tagacha, chumchuqqa o'xshagan narsa bo'lsa buni yarmisi o'rtacha paqir bilan chiqariladi. Bular hammasi tushunarli narsalar. Xo'p, keyin hozir aytdikki, quduqlarning masalalari o'zi asarlarga, ya'ni bizga kelgan dalillarga ergashlikka qurilgan. Dalillarga ergashlikka qurilgan. Imom Muhammad bilan Abu Yusuf bular aytadilarki, quduqqa najas tushsa najas bo'lmaydi degan fikrda edik biz degan. Ya'ni ikkallari aytishganki, quduqqa najas tushsa najas bo'lmaydi, chunki bu quduq oquvchi suv e'tiborida bo'ladi. Oquvchiligi qanday? Ustidan odamlar suvni olaveradi, faqirlab tagidan suv kelaveradi yer tagidan. Ya'ni bu go'yoki oqyapti degani. Ustidan suv olinyapti, tagidan yana suv kelib turib qo'shilinyapti. Mana shu e'tibor bilan oquvchi suv bo'ladi. Oquvchi suv bo'lgandan keyin unga najosat tushsa najas qilmaydi. Biz yuqorida kechagi darsimizda o'rgandik buni. Ya'ni qachon najosat bo'ladi, uni uchta sifatidan bittasini o'zgartirsa. O'zgargan yo'q, rangi o'zgargan yo'q, hidi o'zgargan yo'q, ta'mi o'zgargan yo'q, demak najas bo'lmaydi. Shu fikrda edik, deyapti Imom Muhammad. Aytayaptilarki, Imom Muhammad va Abu Yusuf ekanlari uni oquvchi degan e'tiborda shu fikrda edik. Keyin aytdikki, biz o'zimizni fikrimizni tashlab oldingi salaflarga ergashsak nima bo'ladi? Ya'ni oldingilar amal shunga sobit bo'lib kelgan, sahobalardan amal shunga sobit bo'lib kelgan, ya'ni bir narsa tushib o'lib qolsa shundan ko'ngil xotirjam qilib, ya'ni o'shandan suvni, bir qancha suvni chiqarib tashlangan. O'shanday qilsak nima qiladi dedikda, o'zimizni fikrimizni tashlab turib yana o'sha oldingi salaflarni, oldingilarimizga, imomlarimizga ergashdik degan ekanlar. Mana bu narsa bir ya'ni juda katta, bir katta biz uchun bir odob bo'ladiki, odam o'zidan oldingilarni, ahli ilmlarni, o'zidan oldingi kattalarni ehtiromini qilishlik. Ehtiromini qilishlik, ya'ni ularni fikrlarini ya'ni e'tiborga olishlik. Keyin quduqni suvini chiqarib tashlandi degani, o'sha faqirni o'zi ham chiqargandagi ip ham shu borada toza bo'lib ketadi o'zi. Ya'ni bu ham istihson.
aslida qiyosga olganda toza bo'lmasligi kerak, lekin bu ham istehson deyiladiki, shu 20 paqir chiqarguncha o'zi asli quduqni faraz qiling, quduqni suvi najas ekan, o'sha najas bo'lgan suvdan bir paqir chiqarsak, bir paqir najasni olib tashladik, uni ipi nimasi yana chiqardik, yana chiqardik, shu chiqaravergan sari tagidan suv kelaveradi, chiqarilaveradi. Shu bilan haligi paqir ham, uni ipi ham, ushlangan qo'l ham, haligi aylantiradigan nimalari ham, g'altaklari ham, hammasi shu toza bo'ldi degan e'tiborda bo'lib ketadi. Xuddiki buni misoli, masalan istinjo qilgan paytda, masalan avrat joyini odam tahoratdan oldin yuvgan paytida qo'li bilan yuvadi, qo'lini yuvadida, yana qo'lini nam qo'li bilan o'sha avrat joyiga ishqalaveradi, yana yuvadi, yana takror bo'lavergandan keyin toza bo'ldi hisoblanadi. Yoki bo'lmasa buni yana bitta o'xshashi, masalan bir bochkada aroq turibdi, xamir, bir bochka xamir najas, najas bo'lib turgandan keyin ichidagi xamir najas bo'lgandan keyin bochkani o'zi nima bo'ladi? O'zi ham atroflari ichi najas. Masalan aytaylik, shu xamirni to'kib tashlasak, agar bochkani o'zi ichi najas hisoblanadimi, najas hisoblanmaydimi? Najas hisoblanadi. Lekin shu turishda agar shu xamirni, shu aroqni, ya'ni aroq deymiz, xamir deb, bu aroqdan ko'ra umumiyroq, ya'ni bu mas qiluvchi narsa. O'sha mas qiluvchi narsaga u bu narsalarni qo'shib sirkaga aylantiradi. Oldinlari juda mashhur bo'lgan bu narsa. Agar shu turishda sirkaga aylanib qolsa, pok bo'lib qoladi. Endi bochka ham, shu bilan bochka ham halol bo'lib ketyapti, pok bo'lib ketyapti. Ya'ni ichidagi xamir bilan bochka najas bo'lib turuvdi, ichidagi narsa holga aylanib qolsa, tohirga aylanib qolyapti. Xudo ham xuddi ayni shuni o'zi. Ya'ni olishlik bilan o'sha iplari ham hamma narsa toza hisobida bo'lib ketadi. Keyin mana shu quduqqa o'xshagan narsalarga, quduqlarga suvlarni ichiga, masalan hayvonlarni tezaklari tushligi, molni tezagi, masalan yoki go'sht yeyiladigan yoki yeyilmaydigan narsalarni tezaklari tushishligi, bular istehsonan najas qilmaydi degan ulamolarimiz buni istehsonan, ya'ni istehsonni biz tushundik. Istehson degani odamlarga yengillik qoidasiga o'tishlik bu. Shariatda hech qanday sizlarga haraj qilinmadi degan narsalar bu istehson deyiladi. O'zi aslida shariatda buyrug'i buyruq, lekin istehson deganligi asldan boshqa narsaga o'tilinadi, boshqa bir narsa e'tibor bilan. Mana misol uchun, ayol kishi avratini begonalarga ko'rsatmaslik kerak. Bu asl bu, ya'ni ayol kishi avratligi. Lekin boshqa bir hojat bo'lib qolgan paytda, masalan tug'ish kerak bo'lib qolsa, masalan ayol doktor bo'lmay qolsa, erkak doktor tug'diradi masalan. Mana bu istehson. Ya'ni o'shanday paytda bir narsadan, bir holatdan ikkinchi holatga bir hojat uchun o'tishlik degani. Aslida quduqqa masalan eshakni demasda tezagi tushadigan bo'lsa, najas bo'lishi kerak. Bunda mashoyixlarimiz buni ajratmaganki, u tezak singan bo'lishligi bilan singan bo'lmasligini. Aslida masalan eshakni, otlarni tezaklarini ustida klonkasi bo'ladi. Ya'ni suv ichiga tushsa, sinig'i bilan sinmasligini ba'zi mashoyixlar ajratgan. Ya'ni agar butun tushgan bo'lsa, suvga birdan uni juzlari tarqalib ketmaydi, u turaveradi, keyin agar singan bo'lsa, tez suvga tarqalib ketib qoladi. Demak, buni ajratilmaganda istehsonan juda ko'p bo'lmasa uni obob tashab ishlatilaveradi. O'ta ko'p bo'lib ketsa bo'lmaydi degan. O'ta ko'pligini nimasi qanday bilamiz desa, aytgan ekanki, har paqirda bittadan tezak chiqaversa. Quduqdan qachon bir paqir olsangiz, bir ikki tushda tezak bor ichida. Bu tezakka to'lib ketgan ekan paqirda, quduqda ichida, tozalash kerak bo'ladi keyin uni. Tozalash kerak. Lekin bu o'zi aslida agarda go'shti yeyiladigan hayvonlarning tezagi bo'lsa, bunda xilof bor. Imom Muhammad rahimahulloh go'shti yeyiladigan hayvonlarning tezaklari tohir degan. Lekin mazhabda bu, ya'ni Imom Abu Hanifa va Abu Yusuf, bu kishilar najosati xafifa deganlar. Xafifaligi juda ko'p bo'lsa, ya'ni najos bo'ladi. Masalan, sigirlarni sog'ish paytida yoki qo'yni sog'ayotgan paytda, masalan, qo'yni qumaloqi shu nimani ichiga tushib ketsa, sut ichiga. Shu tushgan paytda tez-tez terib-terib olib tashlasa, rangi chiqib ulgurmasa sutni ichiga, endi tushgandan keyin haligi uvib sutni sog'ib bo'lguncha u malla bo'lib qolsa, sut rangi unda bo'lmaydi. Endi tez tushgandan o'sha zahoti olib tashlansa, u najas deyilmaydi istehsonan. Istehson deganligini tushundik nimaligini. Allohu a'lam. Xo'p, keyin aytdikki, o'sha najosat tushgan vaqtidan boshlab najas hisoblanadi. Najas tushgan vaqtidan boshlab bo'ladi, agar ma'lum bo'lsa. Agar ma'lum bo'lmasa, bir kecha kunduz deb olamiz deyildi. Agarda u shishib yoki najas bo'lgan bo'lsa, 3 kecha kunduz olamiz, chunki 3 kecha deganligi, chunki eng ko'p narsani ozi 3 dan boshlanadi. Ko'p bo'lgan bu qachon tushgan ekan, shish u ishib ketgan bo'lsa,
bir qancha kun oldin tushgan ekan, u bilib bo'lmaydi. Bilim bo'linmagandan keyin bir odam ko'ngil xotirjam bo'lishlik uchun qaysidir bir miqdorga borib to'xtash kerak baribir. O'shani eng kamini olinadi, eng kami aniqrog'i 3 kun. O'sha 3 kecha kunduzdan nariyog'i Allohga tavakkal, toza undan oldin yo'q edi, shu 3 kecha kunduz oldin tushib ketgan degan e'tiqodda bo'linadi. Allohu alam. Shu bilan endi hozir mana quduqlarga quduqlar qanday tozalaniladi degan narsani o'tgan bo'ldik. Keyingi masala musannif rahimahulloh aytadilarki va su'rul adamiyyi val farosi va kulli ma'kulin tohir va kulli ma'kulin tohirun va siba'il baha'imi najisun val hirrati val dajajati al mukhallati va siba'il tayri va sawakinil buyut makruhun val himari val bagli mashkukun yutawadda'u bihi va yutayammam in adima ghayrahu yoki yatawadda'u bihi va yatayammamu in adima ghayrahu val araqu kas-su'ri. Xo'p, bu matnni tarjima qilamiz. Bu o'zi mavzumiz ahkamul asor, ya'ni bu sarqitlarni hukmlari. Sarqit, sarqit deganligi ya'ni nima? Qoldiqlar. Masalan, odam ovqat yedi, ovqat yeganingizdan keyin ovqatni tagida qolgani shu odamning sarqiti bo'ladi. Qolgan narsa. Masalan, bir hayvon keldi, yedi, ketdi, bu hayvondan qolgan narsa. Bir it keldi, bir suvni ichib ketdi, itdan qolgan. Mana shu su'r deyiladi arab tilida. Undan qolgan narsa sarqit deymiz. Demak, o'sha odamzoddan qolgan qoldig'i, sarqiti odamniki va otniki va har bir go'sht yeyiladigan hayvonlar, masalan sigir bo'ladimi, tuya bo'ladimi, qo'y, echki, go'sht yeyiladigan hamma hayvonlarniki tohir hisoblanadi. Masalan, bir mol bitta suvdan kelib turib suv ichdi. O'sha qolgan suvga tohirat qilsa bo'ladi. Tohirat qilsa bo'ladi, chunki molni sulagi tohir. Chunki sulak, og'izdan chiqqan sulak bu go'shtdan paydo bo'ladi. Uni go'sht e'tibori bilan bo'ladi. Go'shti halol bo'lgandan keyin uni sulagi, uni hamma narsasi halol hisoblanadi. Illo u go'shti halol bo'lgan narsalarni axlatlarida va bavli va siydigi bilan axlatlarida mana bunda ixtilof bor. Imom Muhammad o'sha narsalari ham toza deganlar. Haligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tuyani bavlini ichlikka buyurganlar bir qavmga. Ular kelib turib Madinada qorinlari ishib, sarg'ayib, kasal bo'lib qolgan paytlarida bir yerda tuyalar bor, sadaqa tuyalari. O'sha tuyani sutiga bavlini qo'shib aralashtirib ichinglar deb Rasululloh aytganlar. Ularni jigarlarida katta kasalliklari bor edi, shu bilan yaxshi bo'lib ketgan ular. Shundan dalil qilinadiki, demak tuyani bavli tohir bo'lganligi uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga buyurgan. Masala o'zi mazhabda ichida ixtilof bor. Abu Hanifa rahimahulloh va Imom Abu Yusuf rahimahulloh aytganlarki, bu go'sht yeyilayotgan narsalarni bavli va axlatlari najosati xafifa, ya'ni yengilroq. Ko'p bo'lsa bo'lmaydi, ozroq bo'lsa yengilroq bo'ladi ish. Najosati g'aliza, bu yomon najos masalan. Undan ozroq uni miqdorini hali inshaalloh kelgusi darslarimizda aytamiz. Demak, go'sht yeyiladigan narsalarni hammasini, sarqiti, bular tohir, toza hisoblanadi. Va siba'il bahaim va hayvonlarni yirtqichlarini sarqiti. Yirtqich hayvonlar nima? Yirtqich hayvonlar ma'lum, ya'ni ovlab yeydigan yirtqich. Buni ta'rifida masalan ovlab kun ko'radigan hayvonlar yoki go'sht yeydi yoki ovlik bilan ba'zi ta'riflarda uni haligi yirtqichlik tishi bo'ladi ikki yonida, itlarda bo'ladigan tish, o'shanaqangi tishlar bo'ladi. Bo'ri, tulki, sher, yo'lbars hammasi kiradi bunga. Bularni sibo yirtqichlarniki najas hisoblanadi, chunki ularni sulagi go'shidan ajraladi dedik, go'shti najas. Val hirrati va mushukniki va ya'ni dalada yuradigan tovuqniki, dajajatil mukhallat, mukhallat qo'yib yuborilgan tovuq. Tashqarida yurib o'zi u bu narsalarni axlatlarda titib ham yeydi, toza narsani ham yeydi. Uni tumshug'i har narsaga tegadi. Har narsaga tegadi. Demak, o'sha uchun ham o'sha hozir buni aytilyaptiki, mushuk va qo'yib yuborilgan tovuqniki va sibai toyri yirtqich qushlarniki. Yirtqich qushlarniki masalan qirg'i, kalxat, burgutga o'xshagan yirtqich qushlarniki va savakinil buyut uyda yashayotgan hayvonlar, bular nima? Sichqon masalan. Uyda birga yashaydi odamlar bilan, u ketkizib bo'lmaydi. Xuddi uyda egasidek bemalol o'sha uyda aralashib yuraveradi, uyni a'zolariga o'xshab. O'sha uchun savakinil buyut uyda yashaydigan hayvonlar, bularniki sarqiti makruh. Makruh. Makruhning hukmi shuki, toza degani, ya'ni toza, lekin iloji boricha saqlanish kerak degani. Iloji boricha saqlanish kerak. Ya'ni bitta tovoqda ham mushuk bilan birga yonma-yon o'tirib turib ovqat yeyishlik degani emas bu. Agar mabodo kelib yesa ham, mushukni og'zi tiyib ketsa ham, bu harom bo'ldi, to'kib tashlash degani emas bu. Val himari, endi
bu boshqa masala bu yog'i. Val himari val bag'i val bag'li, eshakniki va xachirniki mashkukun fihi, ya'ni unda shak qilingan. Shak degani uni harom ham deyolmadik, uni halol ham deyolmadik, 50 kilik bo'lib qoldi. 50 ga 50 bo'lib qolgan narsalar shak deyiladi. Ya'ni uni unday ham deyolmaymiz, bunday ham deyolmaymiz. Harom desak haromga o'xshaydi, halol desak halolga o'xshaydi. Inshaalloh buni hozir yana ozroq ochiqlab aytamiz. Demak, eshak va xachirniki mashkuk, ya'ni shak qilingan. Nima qilamiz endi shak bo'lgandan keyin? Masalan, eshak kelib turib bir suvni ichdi. Eshakdan qolgan suv bor, boshqa toza suv yo'q. Bu suvdan yutawaddau bihi yoki yatawaddau bihi, bu bilan tahorat qilinadi-da, ehtiyot uchun tayammum ham qilinadi. Suv yo'q degan e'tibor bilan bu suv agar mabodo najas hisobida bo'layotgan bo'lsa, tayammum qilinadi ehtiyotan va tahorat ham qilinadi. In adima g'ayrahu, agar bundan boshqasini topolmasa. Ya'ni shundan boshqasini topolmasa, suv yo'q desa bor, bor desa yo'q hisobida bo'ladi-da. Ya'ni bor desa najasga o'xshaydi, najas desa borga o'xshaydi. O'sha uchun ham ikkala tomonda ham e'tiborga olib turib, ham tayammum qilinadi, ham o'sha suv bilan tahorat qilinadi. Xo'p, val aroqu kassuri, ter xuddiki sarqitdi hukmidek. Ter, ya'ni nima narsani sarqitdi, qanday hukmda bo'lsa, uni teri ham xuddi shunday bo'ladi. Teri ham shunday. Masalan, odamni sarqitdi tohir bo'ldimi? Demak, odamni teri, odamdan chiqqan ter tohir hisoblanadi. Masalan, molni sarqitdi tohir bo'ldimi? Go'sht yiladigan bo'lganligi uchun uni teri ham molni usti tellab turgan bo'lsa, odamni kiyimiga tiysa, badaniga tiysa yoki ot mingan paytda otni teri odamni ustlariga tiysa, bu tohir hisoblanadi. Ya'ni xuddi shu e'tibor bilan bo'ladi. Chunki ter ham o'zi asli o'sha badandan kelib chiqayotgan narsa. Allohu alam. Demak, mana shu aytganlarimizni hozir qisqacha bir yana bir tushuntirib o'tamiz. Demak, boshdan boshlab muallif rahimahulloh aytlarki, su'rul adami. Odamzodni sarqiti, odamzod sarqiti, ya'ni bu degani sarqit deganda tushundikki, suv ichgandan qolgan narsalar, ovqat yegandan keyin qolgan narsalar, bunga musulmon ham kofir ham bir xil. Shuning uchun ham musannif rahimahulloh su'rul adami deyapti. Odamzodni sarqiti deyaptilar. Odamzodniki. Bu odam deganda mu'min ham kofir ham bir xil. Alloh taolo Qur'onda innamal mushrikuna najas degan, mushriklar najas degan, mushriklarni najasligi bu mushriklar najasligi ma'naviy najas. Hissiy najas ekanligi emas bu. Shuning uchun ham yahudiya ayolga uylansa bo'ladi, nasoro ayolga uylansa bo'ladi. Bu najas degani emas bu. Ya'ni bu haqiqatan najas, masalan qo'li tiysa najas bo'lib qoladi degani emas bu. Ularni najas deganligi e'tiqodda najas, chunki Alloh taologa kofir bo'lib, Allohning bolasi bor, Alloh taoloni har xil yomon sifatlar bilan sifatlagan kishilarni Alloh taolo ularni najas degan. Xo'p, demak, odamzodni sarqiti bu yerda odamzod bo'lgandan keyin u junub bo'lsa ham, hoiz bo'lsa ham, ayol kishi hayz ko'rgan holatda bo'lsa ham uni farqi yo'q. Ba'zi bir odamlarda bir johil tushuncha borki, agarda ayol kishi hayz ko'rgan bo'lsa, uni qo'li tiysa harom bo'lib qoladi deb o'ylaydi. Uni ro'zg'or qilsa, ro'zg'oring harom bo'ldi, uning harom bo'ldi, buning harom bo'ldi, u qaynalar o'shandan ham bir bahona chiqaradi. Ya'ni bu noto'g'ri narsa. Ya'ni odamzod pok hisoblanadi, junub bo'lsa ham pok hisoblanadi, hoiz bo'lsa ham, hayz ko'rgan holatda bo'lsa ham pok hisoblanadi. Yoki junub odam masalan, hamma joyda nas bosib ketdi deb, balki junublikdan yuvilmasdan bir ish qilsa, najas bo'ldi degan e'tibor nima e'tiqod qiladi. Bu noto'g'ri bu. Ya'ni bu toza hisoblanadi odamzodniki va ot. Ya'ni o'zi aslida ot o'zi go'shini yeyishlik masalasi bu mazhabda bu makruh tahrimiy deyilgan sababi urushni asbobi bo'lganligi uchun aytilgan. Urushni asbobi bo'lganligi uchun. O'zi aslida bu ya'ni bu tohir. Shuning uchun ham masalan otni suti tohir hisoblanadi. Agar go'shti uni harom bo'layotgan bo'lsa, sutini ham ichib bo'lmaslik kerak. Va go'shti yeyiladigan ham har bir hayvonlar bulardagi masalan go'shti yeyiladigan hayvonlar qushlar bo'ladimi, hayvonlar bo'ladimi? Bular hammasi pok hisobi, tohir deganligi, demak bu toza hisoblanadi. Va hayvonlarning yirtqichlari masalan sher, yo'lbars, qoplon, bo'ri, chiya bo'ri, it, cho'chqa, fil va shunga o'xshaganlar bulardagi najis, ya'ni najas. Ammo it bilan cho'chqa bu narsalar o'sha bu aniq bu narsalar. Bunda albatta bu fuqaholar o'rtasida bu narsalarda xiloflar bor, lekin mazhabimizda mana shu hozir aytilgan narsalar yirtqichlarniki bulardagi najas, yirtqich hayvonlarniki, ammo yirtqich qushlarniki yirtqich hayvonlardan farqi bor.
yirtqich qushlarniki ularni tumshuqlari uni tumshug'ida namlik bo'lmaganligi uchun, ya'ni quruq bo'lganligi uchun buni hukmi yirtqich hayvonlarni hukmidan bu farq qildi. Buni hukmi yirtqich hayvonlarnikidan farq qildi. Keyin val hirra mushukniki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mushuk haqida aytganlarki innaha laysat bi najisa, ya'ni bu najas emas, bu mushukniki, mushuk najas emas. Innaha minat tawafin alaykum va tawafat, bu uyda sizlar bilan birga yashaydigan hayvonlarga kiradi. Ya'ni mana shu istihson, istihson degani shuki, o'zi aslida mushukni itdan farqi yo'q. Mushuk bilan itni farqi go'sha haromligi, shakli, nimasi bir xil, it bilan mushuk bir xil. Lekin shariatda mushukka ruxsat berilindi, chunki mushukka ehtiyoj bor. Ehtiyoj borligi uyni ichida yashaydi u. U mushukni ishi uyni ichida. To'g'ri, itga ham ehtiyoj bor, lekin itga tashqarida u. Shuning uchun ham itni hukmi boshqacha, mushukni hukmi boshqacha. Ya'ni biz o'zi shariat nima desa shuni biz bajarishligimiz kerak aslida. Bilishimiz kerakki, o'sha mushukni nima uchun najasligini e'tiborga olinmadi, chunki uni illati u biz bilan birga aralashib yashaydi odamlarga. Agar uni najas deyiladigan bo'lsa, qattiq bir qiyinchilikka tushib ketiladi. O'shanga qiyoslab, masalan, mushukka o'xshaydi uyda yashayotgan hayvonlar, masalan, sichqonlar. Sichqon kelib turib bir nonni bir chetini yeb ketsa, masalan, o'sha yegan joyini, tish tegan joyini olib tashlab, qolgan joyi yoki bir suvni kelib turib sichqon ichib ketsa, masalan, o'sha sichqondan qolgan suv, demak, bu najas hisoblanmaydi, ya'ni makruh hisoblanadi. Makruh deganligi bu najas deganligi emas bu. Makruh deganligi najas deganligi emas. Uyda yashayotgan hayvonlar bular bularniki makruh. Qo'yvorilgan tovuqni biz hozir aytdik makruh deyildi. Qo'yvorilgan tovuq, chunki bu najaslarni ham yeyishlik ehtimoli ko'p. Ehtimoli katta. Ya'ni tashqarida yurgandan keyin tumshug'i har xil narsalarga tegadi. Ehtimol borki, o'sha tumshug'i bilan kelib turib toza narsaniga tekkanligi. Masalan, bir suv turgan bo'lsa, tovuq kelib turib og'zini tiqib-tiqib o'shani ichadigan bo'lsa, o'sha qolgan suvi najas deyilmaydi. Tovuq tashqarilarda yurgan bo'lsa ham u najas deyilmaydi. Xuddi mushuk ichib ketgandek gap. Ammo yirtqich hayvonlarniki va yirtqich nima qushlarniki, sibaat toir va qushlarniki va uyda yashayotgan hayvonlar, hozir chiqqan aytgan, bularniki nima bo'ldi? Bular makruh deyildi, mana shu narsalar. Makruh, ya'ni bu harom degani emas bu. Va eshak bilan xachir mashkukun fihi bo'ldi. Nima uchun? Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eshak minardilar Madina ko'chalarida, masalan, Madina issiq, eshak terlaydi va kiyimga tegadi, odam badaniga tegadi. O'shani najas deyilmagan. Ya'ni bu urfda hech kim eshakni minsa yuvinsin yo ustiga bir latta tashlab minish kerak degan gapda aytilmagan. Go'sha harom, eshakning go'sha harom qilingan. Go'sha harom, lekin teri boshqacha bo'ldi. Endi so'lagi nima bo'ladi? So'lakni teriga o'xshatamizmi? Agar teriga o'xshatsak tohir deyiladi. Agar so'lakka o'xshatsa, agar go'shiga o'xshatsak najas bo'lish kerak. Mana bu tomondan shak bo'lib qoldi. Xachirni ham, xachirni xachir o'zi nimadan? Eshak bilan otdan aralashgan bir hayvon. Ya'ni uni otasi eshak, onasi ot bo'lgandan keyin otasi eshak bo'lgani, demak, eshakni suvidan paydo bo'lgan u. Demak, asli e'tibori bilan xachir bilan eshak aslida bitta narsa. Agar otga e'tibor qilsak, otdan tug'ildi deb turib, uni tohir deyishimiz kerak. Ot tohir, lekin uni otasi eshak bo'lgandan keyin o'zi asli suv e'tibori bilan, asli kelib chiqish e'tibori bilan qaralinganda eshakning hukmi bilan bir xil bo'ldi. Bu mashkukun fihi, ya'ni shak bu. Shakligini qayerdan chiqqanligini aytdik. Ya'ni uni teridiga o'xshatamizmi yoki go'shtga o'xshatamizmi? Ikkala tomonda ham o'xshashi bor. O'sha uchun unga ham tayammum qilinadi ehtiyotan va tahorat qilinadi. Ba'zi fuqarolar aytgan ekanki, o'sha suvni to'kib tashlanadi, tayammum qilinadi degan. O'sha suvni to'kib yuborsangiz, bitta eshakdan qolgan suv bor, boshqa suv yo'q. Nima qilamiz, nima qo'yamiz deb o'ylanib o'tirgandan ko'ra to'kib yuboring, bo'ldi, suv yo'q deyiladi, tayammum qilinadi degan. Endi ba'zilar aytganki, yo'q, nimaga to'ksak bor suvni yo'qotgan bo'lamiz. Tayyor suvni qanday yo'qotamiz biz? Avval uni bor suvdan tahorat qilamiz va shak borligi uchun ustidan tayammum qilamiz. Tayammum qilishni birinchi qilamizmi yoki tahoratni birinchi qilamizmi, uni ahamiyati yo'q. Agarda suv tohir bo'layotgan bo'lsa, tayammumimizda hech bir ahamiyati bo'lmaydi, biz tahorat qilgan bo'lamiz. Agarda u suv o'tmagan bo'lsa tahoratga, tayammumni undan oldin qildik nima, undan keyin qildik nima, muhimi qilinsa bo'ldi. Bugun biz aytmoqchi bo'lgan narsalarimiz shu edi. Inshaalloh ertangi darsimizda Alloh nasib qilsa tayammum haqida darsimiz ekan. Alloh subhanahu va taolo bilmaganlarimizni o'rgatsin.
o'rganganlarimizga amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar kabi Alloh taolo kimga agar yaxshilikni xohlasa dinda tushunchalik faqih kishilardan qiladi deganlar. Alloh taolo hammamizni tushunib Alloh taologa ongli ravishda ibodat qiladigan mu'minlardan qilsin. Hada ma a'lam robbuna ta'ala a'la va a'lam. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk. Sallallohumma va barik ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi salatu vas salam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.